Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, do'stlar. Mana bugun safarimni 110-kuni, do'stlar. Ko'pchilik qachon yo'lga tushasiz deyapti. Hozir men Dubaydaman. 110 kun bo'ldi. 115-kundan men Abu Dabidan Qatar tarafga yo'l olaman. Saudiya, Makka, Madinaga yo'l olaman. Bu yog'i полный cho'l, do'stlar. Duo qilib tursalaring bo'ldi. Yo'limdan nima chiqadi, hammasini yengib inshaalloh yetib boraman. Ungacha, do'stlar, 5 kun bu yerda dam olib, лечение olyapman, vitamin olyapman. Inshaalloh yaxshi kuch to'plab men yo'lga chiqaman. 5 kundan keyin 115-kundan yo'lga tushaman. Ungacha shu Dubayda, do'stlar, eng mashhur joylarida haligi talantlarimni shar bilan shu Dubay ahliga, ya'ni butun turistlar ko'p ekan bu yerda, shularga video qilib chiqarib turaman ungacha. Keyin 5 kundan keyin yo'limda davom etaman. Лечение olib, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin, do'stlar, juda ko'p inson подписка qaytaring, подписка qaytaring deyapti. Man sizlar yaxshi.